30 ga kirgan Feruz degan ukam bo'lardi, rahmatli. Eng kichkinamiz biz 4 ta o'g'ilmiz, 2 ta qiz. Yulduz, Qunduz, Maston, Said, Maston, Ulug', Feruz. Feruzimiz chiroyli. 2 ta bolasi bor edi. Telefon bo'ldi Buxorodan. Aka, men mazam yo'q dedi. Tili sal. Nima tiling chuchukroq. Akajon, men dedi. Tez olib kelishdi. Alaskada nervi xirurgiyaga olib borsak, opxul 13 santimetr. Qoriyev bor edi, rahmatlik. Saidjon, buni men operatsiya qila olmayman. Sharaq etib chiroq o'chadi. Men 100% nima bera olmayman, chunki apparatlarimiz eski. O'sha davrda endi bu ancha bu. Buni Burdenkoga meni bir tanishim bor, o'shanga olib boring Moskvaga dedilar-da. Shu men endi aka, lekin otasi bor-ku, otam borlar-ku. Otam keldilar, "Ha, o'g'lim nima ekan?" dedilar. To'jon dedim, "Moskvada shunaqa bir nima bor, men olib boraman, hech qanaqa ziyoni yo'q. O'sha yerda ozgina lazer bilan bunday qilar ekan" dedim-da. Dedilar-da, o'zi ozgina nafas ololmay o'tirib qoldilar-da, suv berdik. "Ota" dedim, "Men olib boraman jonim. Siz xavotir olmang." deb men ukamga bilet oldim, 3 ta bilet oldim, chunki u yotib olib ketish kerak edi. Shunday tamoshnadan o'tib bitta uyni sotganman. Pulni belga bog'lab, ukamni sochini tigidan olib, bitta bir oy Moskvaga, Burdenkoga uchayotganimda o'sha tamoshnadan bir so'm pul o'tkazish mumkin emas edi. $300-400 katta pul o'tkazish mumkin emas edi. Bu yerda endi katta pulga operatsiya qiladi. Shunday boshini tagiga qo'ydim ukamni pulni. Shunday tamoyindagi bola shunday tekshiryapti-ku endi tamoyidan. Kolyaskada bunday qildi-yu, bunday qildi, ochdi-yu, keyin boshi boylangan-ku, bunday qaradim. U payt ta'limi kinoda, nimada unchalik emas edim, bir chimildagan film. O'tkazib bering aka dedi. 6000 pul mumkin emas edi o'tkazish. Shu bolalarga doim tamoyiniga, o'zbek bolasiga shunda olib kirdim, samolyotga o'zim olib kelib, Moskvaga operatsiya qildirdik, qaytadan analizlar qo'yib. Voy, bir kun shu operatsiyadan keyin ukam qor Moskva. Qor yog'yapti, tuman, quyosh yo'q. Ukam operatsiyadan keyin jag' bitib qolgan-ku, miyani ochgan, opxilni olgan. Aka dedi. "Bu yerda quyosh chiqmaydimi?" dedi. Chiqadi dedim. "Sen so'rading, chiqadi" dedim-da. Shu bilan ukam uxlab qoldi-da, pastga tushib, ukamga ovqat qilaman deb pastga tushib yurib, bunday qarasam, katta bir kitob magazinida bitta quyoshni rasmi turibdi. Shunaqa charaqlagan quyosh. Dedim. "Продай вот этот, я не продам там, сзади у него что-то не то." Men aytdim, "Вот, men boshqa narsani sotib olib beraman shuni." Xarita sotib oldim, unga berdim, uni men o'rab oldim quyoshni. Sekin olib keldim. Oynalar katta, 15-etagida biza skochni oldim, bu yoqqa yopishtirdim. Quyoshni bu yoqqa yopishtirdim oynaga. Shu qor orqasida qor yog'ayotibdi. Ukam kravatini oldim, uxlayotdi. Olib kelib o'sha quyoshga to'g'riladim meni kravatda. Shunday yotibdi. Keyin ko'zini ochsa, katta quyosh turibdi. "Aka" dedi, "Quyosh chiqdimi?" dedi. "Ha, ukam" dedim, "Mana sen uchun quyosh chiqdi." Voy, isib ketyapman akajon dedim. Yonimizda bir urusam yotardi biza bilan, u ham shu bizga qo'shilib, "Oh, takay, Sochni, Toshkent, Buxoro, ha" deb zagarat qilyapti. Hammasi o'ynayapmiz o'sha haligi quyoshga. Ukam oyoqlari bilan ko'rpani olib tashyapti. Voy akajon,
quyosh chiqaribsizda mana shuni dedi. Ha san hammasi yaxshi bo'ladi dedim. Keyin eslatdingizda Laren degan o'sha vrach keldi. Xonamga kirgin dedi. Xonasiga kirdim. Keyin operatsiya qilgandan keyin o'shani mana aytdi-da. Said dedi. Ukang dedi, opxul urg'uvchisi ekan dedi. Ikkalamizga ham istoriya ochildi. Muxtorov Said Bo'stonovich, Muxtorov Feruz Bo'stonovich. Chunki men gostinitsaga yotmayman, ukam yonida yotaman, necha pul bo'lsa beraman dedim. Shu ukam yonidan ketmagandim, deyman. Bu gap eshitgandan keyin qancha umri qoldi dedim. To'g'risini aytdi. 8 oy, 9 oy. Shu bilan hech narsani hech kimga bildirmadik. Olib bordim, kiyintirdim, foto qilyapman. Moskvani hamma joyini aylantiryapman. Rasmlarga tushyapman. Ukam bilmaydi. Xullas kalom 2 oydan keyin biz Toshkent shahrimizga uchdik. Shunday samolyot ketyapti-da. 7000, 8000, 10000 kilometr tepada, bulutlardan tepada oy yonimizda ketyapti. Ukam o'sha oynani oldida turibdi-da. Shunday qarab, aka oyam biz bilan birga ketyapti dedi. Chunki oy turaveradi. Duo qilib Alloh nimasiga qarab ketyapmiz. Aka dedi, qornim och qoldi dedi. Birinchi marta shu operatsiya mumkin emasda ko'p ovqatish. O'zim ko'tarib olib kirardim, bir oy o'zim ko'tarib hojatni nimasini qilib yurib shu jag'i ochilmasida endi u ochgan shu trubka bo'ylab suv qo'yib ozgina bitta osh desa borib bittalangan Ozarbayjonlar qilgan bo'tqaga o'xshagan narsani olib kelib bir donagina qo'shqichada bittagina guruchni berardim. Bunday qilardik, maza qildim derdi. Endi birdaniga samolyotdan tepada qornim och qoldi dedi. Sodisan dedim, qornim och qoldi ekanman desam, ne dedi, hammaga birga beriladi, mumkin emas bizga dedi, hamma narsa shunaqa kelishadi. Hamma dedim, ukam hozir bunday qarasam bitta xotin, meni soqolim bor edi. Qo'rqinchli. Bir narsa yeb o'tiribdi. Oldiroqda. Yeb hammaga qarab yeb o'tiribdi. Men bunday qarasam menga qarab bunday qildi-da. Bunday qilib yana yashirib yurdi. Shunda turdim. Dilbay. Shunaqaligi soqol. Boraman deb sumkani olgan, tovuqni bunday go'shtini bunday qilib yeb o'tiribdi haligi. Zelenlar bilan yeb o'tiribdi. Day dedim chuchchut. Bunday qaradi. Day dedim chuchchut. Ya hachu. Dedim qo'rqqandan bitta oyog'ini bunday qildi-da. Zelen to'ji dedim, zelen nonda haligi, non xomkasidan. Shunda ana salafanga olib ukamga keldi. Chunki u birinchi marta pul bersam omadi net dedi xotin qo'rqqandan. Ukam yeb o'tiribdi. Shunaqangi xursandman. Ya endi doktorlar ham xato qiladi-ku deb ketaman deb, mumkin emas-ku deb ketaman. Shu Toshkentga keldik. Shunda aeroportda hamma biladi endi operatsiyadan keyin haligi aytgan gapingizga
onam, otam, aka ukalarim kutib o'tiribdi-da. Feruzni kiyintirganman o'zim paltolarda, tilpaylarda issiq bo'lishi kerak. Feruz dedi, men orqada turasan, sekin chiqib otam bilan onam bilan ko'rishgin bor. Boryapti bu otam quchoqlab, onam yopishib olgan onam bilan quchoqlayapti-da. Otam men shu yoqqa qarayapti-da, men yo'qman-ku deb qarayapti-da. Keyin sekin qo'limni shamol bilan tushib, shunday keldi otam, shunday bag'rimga bosdi, shu bitta gap ketdi. Rahmat o'g'lim. Rahmat senga bolam. Bolamni qaytarding bolam. Jonim, senga rahmat dedi. U o'g'li bilan emas, meni quchoqlab olib ketyapti. Shu bilan hayot. Men endi mana betimda turibdi, uydagilarga aytolmayman. Oradan shunaqa vaqt o'tdi, men Buxorodan hamma qochib ketdi Said deb o'ylayapti. Lekin meni hayotimdagi voqelikni bilan hali bilmaydi ko'pchilik. Shunda oradan vaqt o'tdi, men ukam bilan birgaman. Onam xursand, otam xursand, bolalar xursand. Men endi ozgina ovora bo'lib u yoq bu yoqqa uka o'rtoqlarim bilan yuribman, boshqa narsa qilib yuribman deb. Bitta yiqildi. Doktorlarning hammasi chaqirdi. Laringga telefon qilib. Said dedi, endi dedi kech, ko'p narsa. Uni qiynamagin dedi. Shu yo'q yotib qoldi. Onam yonida, otam, men, xotini, bolalari, aka ukalar kelaveradi. Vrachlarni chaqiraman, narkotik ukol bor haligi, og'riq. O'shandan uradi. Bir narsalar qilib beramiz, shu dardni o'tsin deb. Oxirgi shu 8-oy. Aka dedi, siz bilan gapim bor dedi. Ma'lum. Hamma endi bolalarga unaqa demayman. Hammasiga sizlar zalga kiringlar, onam bilan, otam bilan o'tiringlar, men ukam bilan bugun yotaman. Yerga joy qilingan, chunki nima bir xil bo'lish kerak yotganda haliga. Shu ikkalamiz yotamiz. Men shu больницада qanday yotardim? Bitta ikkalamizni kravatimiz bitta joyda edi. Men shunaqa qilib yotardim Moskvada. Bunday qilsa turardim-da, hojatga chiqardim, ko'tarib hamma narsasini qilardim. Ukam nima xohlayapsan? Tarvuz dedi. Pishtirib, mashina ko'chada hamma turibdi. Hammani yiqqanman, boshqa xonada onam bilmasin deb. Doktor keldi, ukol qilib ketdi yana. Tarvuz olib keldi. Tarvuz olib keldi. Suvni nima qildik? Ichirdim. Keyin shunda quchoqlab uxlab qoldim. Bir payt xuddi hech narsa bo'lmagan odamday qilib ukam Feruzjon, ha akajon dedi. Shuni ozgina kuchi bor. Qo'limni o'tkazdim bunday qilib. Vücut kuchi bor-da, odam kuchi bor. Xudo demayman, shu bir Xudo nima berdim demayman. Feruzjon, bu jonim gapirolmaydigan bola birdaniga. Aka dedi.